Ikki kuch bor: yurak va aql. Ikki yonga tortguvchi meni. Ular bunday bo'lsa noahil, qay birining tutay izmini? Meni bir yon boshlasa aqlim, boshqa yonga yetaklar yurak. Bilolmayman qay biri haqli, qay biriga ishonmoq kerak. Aql mening har qadamimni solmoq bo'lar tarozi toshga. Har daqiqa tergaydi meni, o'xshama deb ko'cha beboshga. Yurak bo'lsa unga so'z bermas. Bu dunyoda faqat o'yna der, bilmas, sira bilgisi kelmas, qonun nadir, qoida nadir. Yor qo'yniga chorlasa biri, yur deb har kech aylasa xitob, biri uyga yetaklab kirib qo'llarimga tutqizar kitob. Aql aytar: sevding o'sha qiz, aytchi senga qilurmi vafo? Yurak bo'lsa sev der sevgisiz, yashamoqdan bormi hech ma'no? Aql menga qilar nasihat: yosh joningni o'rtama bekor. Yurak bo'lsa yon deydi faqat, hayot bizga berilar bir bor. Aql aytar: she'ringdan ne naf, mashqlaringdan lazzat olar kim? Yo'q der menga o'tirma o'ylab, she'r yoz deydi nodon yuragim. Aql cheksiz fazoga hokim. Aql hokim olam yuziga, borliq unga bo'ysunar, lekin yurak kirmas uning so'ziga. Shundan bir yon boshlasa aqlim, boshqa yonga yetaklar yurak. Bilolmayman qay biri haqli, qay biriga ishonmoq kerak. Aybli emas bunda iroda. Ma'zur tuting do'stlar siz meni. Aql qancha haqli bo'lsa ham tutar bo'ldim yurak izmini. U baxsh etgan otashda yondim. O'zi bo'ldi menga rahnamo, unga faqat unga ishondim. Yurak meni aldamas aslo.